Qo'lingizda olib qo'ying, хейтер lar maza qilsin. Ja olishga qiziqekansizda. Qalaysiz? Nima gap? Yaxshi, rahmat. iPhone 17 Air kerak. 17 Air? Man sotasizmi deb o'yladim kecha olganingizni. Yoqmadi deb. Bor, 17 Air mana. Ochilgani. Narxi qancha? 1100 qilib beraman sizga. Vau, zo'r. Qora rangidan bo'ladi. Bo'ladi. Bozorda bu 1120, 1130 sotilyapti. Bo'ldi, sizga ishonaman. Bugun yigitimni tug'ilgan kuni, sovg'aga, sovg'aga bo'ladi. Bo'ladi, Xursand zo'r, bo'lsam ha. kerak. Ulgurmanman-da. Hop, Qancha dedingiz? Упаковка qilingani 1100. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sanab olasiz. Mana shu videoni mana shu очки ngizga olasiz. Ha, bir, Taqib ko'rsa ikki, bo'ladi. uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, o'n, Vau. 12. Ko'p beryapsiz. Yo'q, e? A, mayli, olib qo'yavering sizga чаевые. Ya, kerak. Ishingiz uchun. Oling, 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 rahmat. Uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, o'n, 11. Keling, taqib qo'yaman sizga. Yaxshi kunlar ishlating, mana упаковка qilingan. Kattakon rahmat sizga. Yaxshi kunlar ishlating. Qayerda ishlaysiz o'zi? Man face brend bo'lib, ambassador bo'lib ishlayman. Bizada ishlamaysiz mabodo. Договор qilsak bo'ladimi? Zo'r bo'lardi. Qilaylik, yo'qsa Ishlardik ishlang. birga. Bo'ladimi? Bo'ladi. Pulni kelishamiz. Zo'r bo'lardi. Bo'ldi, yaxshi kunlar ishlating. Rahmat, siz Yaxshi ham. e'tiboring.